Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahmallohning Tibbi Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda isitmani davolash, uni sovuq suv bilan davolash haqidagi bir qancha hadislarni keltirgan edik. Bugungi mavzuyimiz o'sha isitmaning turlari. Isitmaning bir necha turlari bor deydi muallif. Ulardan biri bu kunduzgi isitma. U bir kunda tugaydi yoki 3 kungacha davom etishi mumkin. Isitmaning ushbu turi inson tanasidagi substansiya, bir modda bilan bog'liqki, uning nomi yeringli isitma deyiladi. Ya'ni bu yerda isitmaning sababi yeringga ishora qilinmoqda. Qachonki isitma inson tanasining a'zolari, asosiy a'zolarini jarohatlar ekan, sil isitmasi ham deyiladi. Rus tilida chaxotichniy lixoratka deyilgan, ya'ni chaxotka deb ba'zida mana shu tuberkulyoz sil kasalligiga nisbatan qo'llaniladi. Bu yerda ko'proq bo'lishi mumkin suyak sili, bir a'zolarning sil kasalligida Koch batsillasi, o'sha infeksiya turi qo'zg'ataydigan kasallik. Bu kabi isitma o'rtadagi bir vositachi isitma hisoblanadi. Vositachi ta'sir qiladiki, quyuq bo'lgan substansiya moddalarni tozalaydi va hattoki shol kasalligini ham tuzatishi mumkin. Kuchli bir og'riq beradi va boshqa xususiyatlarga ega. Demak, ushbu sil isitmasini xususiyatlarini aytilmoqda, xususiyatlari o'rtadagi bir vositachi sifatida ham bo'lishi mumkinki, quyuq substansiyalarni tozalaydi va sholni ham davolaydi. Ya'ni shollikda bu kabi isitma demak ijobiy ta'sir qiladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan keltiriladi. Bir kuni men Rasululloh alayhissalom bilan suhbatlashib turgan edim va aytdimki, isitma bu insonlarga bir jazo yoki bir jazomi dedim. Shunda u zot aytdilarki, e'tiroz bildirib, yo'q, bu jazo emas. Zero isitma turli xil chirklardan, iflosliklardan tozalaydi. Xuddi olov temirdagi iflosliklarni tozalagani kabi. Ya'ni bu yerda Rasululloh alayhissalom olov temirni zangini ketkizib tozalagani kabi insondagi, demak, iflosliklarni tozalaydi degani. Olov temirga ta'sir qilsa, uni kirini to'kadi. Xuddi shuningdek insonni ham mana shunday ifloslik, balki bir vaqtning o'zida buni gunohlardan tozalaydi desak ham bo'ladi. Ham jismoniy jihatdan ham tozalaydi deb talqin qilsa bo'ladi deb izoh keltirishimiz mumkin. Ushbu hadisni Ibn Moja keltirgan ekanlar. Jobir radhiyallohu anhu esa boshqa hadisni bilamiz, keltiriladiki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ummu Saibni ko'rgani keldilar yoki Ummu Musayyana va so'radilar, nega sen qaltirayapsan? Va u javob berdiki, mening isitmam bor. Alloh esa isitmani barakotlamagan dedilar. Shunda Rasululloh alayhissalom aytdilarki, uni la'natlama. Zero isitma
insonlarni turli xil kasalliklardan tuzatadi. Xuddi temirdagi kirni demek ketkizgandek. Temirchilar mana shu temirdagi kirlarni ketkizganidek inson tanasini tozalaydi dedilar. Ushbu hadis İmam Müslim'den kelgan. Yana boshqa hadisda aytiladiki, Rasulullah sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, kun davomida istmaga yo'liqish, ya'ni kun davomida istma qilish xuddi bir yil davomida roza tutgandek dedilar. Maşallah, ajib qarangki, inson istima qilar ekan kun davomida u bir yil davomida roza tutganchalik savobga ega bo'lar ekan. Yoki mana aytdik, kirlardan tozalanadi, jismi ham kirlardan tozalanadi va boshqa hadislarda keladiki, boshqa lafzda gunohlarni ketkizadi deydi. Shu istima o'tdi olov temir kirini ketkizgandek gunohlarni ketkizadi deyilgan joyi ham bor boshqa lafzlarda. Demak, mana shu narsa insonning gunohlari to'kilib, savobga ega bo'lishiga sababchi bo'ladi. Albatta bunda sabr lozim bo'ladi. Go'zal sabr ko'rsatgandagina bo'ladi bu narsa. Chunki agar istmani haqorat qilsa, la'natlasa yoki sabr qilmasdan oh-voh cheksa, bu demak savobdan mahsuva bo'lishi mumkin inson. Demak, ushbu istmaga sabr qilmoq darkor ekan. Hasandan keladiki, xabar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dar haqiqat barcha kasalliklar, mu'min kishining barcha kasalliklari yo'q bo'ladi agar u butun tun davomida istmalasa. Ya'ni inson tunda istmalab chiqsa, mu'min kishining barcha kasalliklari yo'q bo'ladi. Demek cisimdeki kasallik bir de nazarda tutulayaptı. İstmanın bir de faydalarını koruyapmaz. Şunun için istma icabi tasir kıladı insan tanasiga. Hatta onun imanıga. Ve mana şu üçün hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istmanı lanetleşten kaytarganlar dedi muallif. Shu bilan ushbu mavzuni yakunlaydilar muallif va keyin turli xil istmalarning belgilari haqida so'z boshlaganlar. Mavzu yangilangan. Biz esa shu yerda darsimizni yakunlaymiz. Qo'shimcha sifatda aytishimiz mumkinki, mana hozir yosh bolalarda ham istma bo'ladi va ular ko'pincha turli xil yangi infeksiya, yuqumli kasalliklarga duch bo'ladi va shunda turli xil infeksiyalar bilan demak uchrashadi. Organizm ularning anti genlariga anti tanalar ishlab chiqaradi va shunda bu tanishuv bora-bora ko'payib borib, organizm qaysi bir darajada immun tizimi shakllanadi. Shuning uchun aytamizki, yosh bolalar qaysi bir darajada istima qilsa bu yaxshilikka ham deymiz. Ular yangi infeksiya turlari bilan tanishmoqda, organizmi chiniqmoqda, immun tizimi shakllanmoqda. O'sha infeksiyalarni tanib oladigan bo'ladi. Keyingi safar uchrashganda ular tayyor turadi, organizm tayyor turadi. Kattalarda ham shu. Lekin ba'zi infeksiyalarga nisbatan paydo bo'lgan organizmdagi antitanachalar uzoq muddat saqlanadi. Ba'zilari hattoki umrbod saqlanadi. Shuning uchun yoshlikda bolalik chog'ida ba'zi infeksiyalarga qarshi emlanadi. O'sha infeksiyalarga qarshi emlanish, sun'iy emlanish organizmni o'sha infeksiyaga nisbatan antitanachalarni sun'iy ravishda hosil qildiradi va bu vaqtincha ta'sir qiladi. Ma'lum muddatdan keyin ular yo'qolib ketadi. Lekin tabiiy bo'lgan immunitet uzoq muddatlar davomida saqlanadi. Shuning uchun yoshlikda kuzatilgan ba'zi infeksiyalar
qizamiq bo'lsin, qizilcha bo'lsin. Mana bu AKDS tarkibidagi bo'lganlar ba'zilar og'ir kechadi, lekin ko'p holatda aslida organizm tabiiy demak rivojlangan bo'lsa, u ko'pincha yengib o'tadi, organizm juda sust bo'lmasa va u yengib o'tib umrbod o'sha infeksiyaga qarshi antitanachalarni hosil qiladi, immunitet shakllangan bo'ladi. Va isitma qilganda ma'lum bir darajada organizm o'zini o'zi qizdiradiki, unaqa haroratda infeksiya yashashiga sharoit bo'lmaydi. Shuning uchun 37 bo'lsin, 38 bo'lsin tana harorati, biz isitma vaqtida agar o'zimizni yaxshi his qilsak yoki farzandimiz isitmalayotgan holatda o'zini yaxshi his qilsa, umumiy ahvoli yaxshi bo'lsa, uni turli xil isitmani tushiruvchi dorilar, paratsetamol, ibuprofen kabilar bilan tushirishni unchalik tavsiya qilmaymiz. Oldinlari analgin dimidrolga juda rujuq qo'yilgan, ko'p ishlatilgan. Hozirda chet elda bu dorilar ishlatilmaydi. Ularning zarari tufayli, zarari foydasidan ko'ra ziyoda ekanligi uchun zarurat yuzasidan tushirish mumkin. Qachonki bizda o'sha paratsetamol, ibuprofenlar ta'sir qilmasa va isitma 39 va undan yuqori bo'lib, bolaning umumiy ahvoli og'irlashayotgan bo'lsa, bu dori vositalari foyda qilmaganda analgin dimidrol qilishga, novokain bilan qilishga majbur bo'lamiz. Lekin imkon qadar u darajada bo'lmaslik kerak. Tabiiy tushirish vositalarini qo'llash kerak va o'zini bola umumiy ahvoli yaxshi bo'lsa, o'zini yaxshi his qilsa, shu isitmaga sabr qilsa, organizmda barcha o'sha isitmaga sababchi bo'lgan infeksiyalar nobud bo'ladi va organizm o'zi yengib o'tadi. Mana shu narsalarni ham aytib o'tish kerak. Umuman isitma bo'lganda inson ishtahasi biroz bo'g'iladi, ma'lum bir taomlarni yemay turadi, organizmga zararli o'sha ortiqcha xiltlar yig'ilmaydi va bu insonga ijobiy ta'sir qiladi. Organizm o'zidan demak zararli narsalardan xalos bo'ladi, tezroq tozalanadi. Shuning uchun ham balki Rasululloh alayhissalom xuddi olov temir zanglarini ketkazib javharini ajratib olganiga o'xshatadi bu isitmani. Temirni zangdan tozalaydigan olovga boshqa narsalarga qaraganda ko'proq o'xshar ekanda, bu o'sha tana tabiblari orasida ma'lum bo'lgan holat hisoblanadi. Qalbni kiri ham, illatdan tozalash ham, bu iflosliklarni chiqarishda ham inson shu salomatligini qadriga yetadi, Allohni zikr qiladi va qalbi ham bir tarafdan tozalanadi. Mana shu isitmalagan kasal holatida Allohga demak shukrona aytadi, sabr qiladi. Ushbu Imom Suyuti rahimahullohning tibbi nabaviylarda kelmagan bo'lsa-da, boshqa tibbi nabaviyda kelgan ma'lumotlarda Abu Hurayra radhiyallohu anhudan shunday bir yana bir hadis borki, menga kelgan biron kasallik isitmachalik suyukli emas deydilar. Chunki isitma mendagi barcha a'zolarga kiradi. Alloh taolo har bir a'zoga o'z nasibasini, ajrini beradi deydilar. Ajoyib. Mana shu so'zlar bilan ushbu darsimizni yakunlaymiz. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Navbatdagi darslarda ko'rishgunimizcha, g'oyibona ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.